42 yıl davomida o'sha 600 mingdan ziyod payg'ambarimiz hadislarini to'plab yotilib, o'sha hadislardan eng sahih 7275 ta payg'ambarimizning eng ishonarli hadisni ajratib olib, bitta kitob holiga keltiradi. Bu kitoblari Sahih al-Buxoriy deb ataladi. Mana shu kitoblar uchun, mana shu qilgan xizmatlar uchun Buxoriy bobomizga yuksak unvon Imomi dunyo fil hadis, Amir al-Mu'minin fil hadis, ya'ni butun dunyo imomlarining imomi, hadis ilmining buyuk sultoniga unvon berishadi. Bu unvonni hali bobomizgacha yoki bobomizdan keyin bironta zot olishga musharraf bo'lgan emas. Chunki uning kitoblari islom olamida Allohning kitobi hisoblangan, muqaddas Qur'oni Karimdan keyingi birinchi o'rinda turadigan kitob sanaladi. U kishi mana shunday buyuk gunohni olib, ona yurti Buxoroga qaytadilar. Buxoroga qaytganda baxtga qarshi o'zlari ko'ngillar sezgandek, onasi va akasi vafot etgan bo'ladi. Butun Buxoro xalqi u kishini sevib, hurmat qiladi, ixlos qo'yadilar. Lekin Buxoro xalqi qanchalik sevib, hurmat qilmasin, u kishini yaxshi ko'rmasin, o'sha paytning amiri bo'lgan 9-chi asrning amiri Xolid ismli amir u kishini shunchalar yomon ko'radi, shuhratni ko'ra olmaydilar va saroyiga chaqirib aytadiki: "Ey Buxoriy, sen kelib mening saroyimda. Bugundan boshlab faqatgina maxsus mening farzandlarimga va saroy ahlimgagina dars berasan. Oddiy xalq farzandlariga dars bermaysan", dedilar. Lekin Buxoriy bobomizga javoban: "Men hech qachon 42 yil davomida mashaqqat bilan misqollab to'plab kelgan ilmimni senga sotmayman. Ilm izlab boriladi. Ustoz shogirdni oldiga emas, shogird albatta bizlar ustozning oldiga kelishi kerak", deb javob beradi. Bu gaplar albatta Buxoro amiriga yoqmay, jahli chiqqan amir Buxoriy bobomizni 59 yoshlarida qarigan cholari ona yurti Buxorodan quvg'in qilib haydab chiqaradilar. Buxorodan quvg'a bobomiz Buxoroni majburan tark etadi, chunki xalqim mening uchun urushmasin, Buxoroda behuda qon to'kmasin deb ona yurti Buxoro